5 bölüm. Boston Gülemxanның балдырқы eri mərhum Ernəzər bilən taki o vafat bolğanğa qədər 3 yıl birlə işləgən idi. O naiti işcan yigit bo'lib, o'ziga puxta edi. Bostonning atritiga dal mana shundaq odamlar lozim edi. Uning oldiga Ernəzərning o'zi ish so'rab kelgan edi. Ular shuningdan tortib birga Darqamda ishlab keldi. Ko'z paytlari edi. Bir kuni u Bostonni yo'qlab keldi. U chaqda Bostonning qo'sh qish tushkicha 5 kungayda turgan edi. Maslahatga kelib edim dedi u. Ular choy ichib o'ltirib parang'i tushdi. Udulda kelgan odam bilan ishlab jinimga tegib ketdi deb shikoyat qildi Ernəzər. Har qancha harakat qilganing bilan cho'ng molchining ixtiyori o'zida bo'lmaydigan bo'lsa, foydasi yo'q dedi u. Umr o'tib ketyapti. 2 qizim bo'yiga yetib qoldi. Atogin yotliq qilmasam bo'lmaydi. Vaqtning iqin sudek o'tayotganini qara, jinimni tikib qo'yib ishlayapman. Lekin beshim qarzdan neri bo'lmaydi. Uy soldim. Uyni selib qo'ygan bilal bo'lamdi. Sening qo'l ostingda ishlasam, Boston aka. Yo'shirib nima qilay? Sening yoningda ishligilim bo'ladi. Yung topshirsam, go'sht topshirsam, to'lni ko'proq olsam, hammasiga mukofot bersam, qo'limga pul ko'radi. Shuning uchun oldingi o'tinish bilan keldim. Razı bo'lsang, direktor bilan paranglashib baqqin. Meni sana 10 qo'l birinchi molchi qilib bersin. Yerga qartib qo'ymaydiganligimni o'zingmi bilasan. Bo'lmasa buni so'zlab o'ltirmagan bo'lardim. Boston Ernəzərni burundilla biladi. Qandaqlı bo'lmasin, ular bir sovxozning odami. Uning ustiga Gülemxan xotini Arzugulning shiram tuqqanlardan edi. Demak, o'z odami. Boston Ernəzərga darhol ishondi va keyin buningda zodla afsuslanmadi. Hammasi mana shuningdan ashu kichkina turmush voqeasidan boshlandi. Ular tezlab bir-birining zuvanini o'qib chiqishib ishlab ketdi. Chunki Ernəzər mo Bostonga o'xshash o'z ishiga puxta bo'lib, dal shu ish uchun tug'ilgandeklaydi. Lekin shuning bilan birga ba'zilar uni kam tepildigan tantakning naq o'zi sovg'izga qarashliq mol-polni xuddi o'zining shaxsiy molidek ko'rdi. Qallasida zavuni bor nima deydi. U emgakni xuddi o'z ishini qilib atgandek o'lib tirilib qiladi. Sovxozning manfaati uchun ko'y pishadi. Emgakni qizg'in so'yish Ernəzərning qon-qiniga singib ketgan edi. U tug'ilishida shundoq edi. Turmush urinishlari davomida bu xislatni texmo yetildirgan edi. Bu fazilat hamma odamga xos fazilat. U hamma odamlarda tabiiy bo'lishi kerak. Faqat ba'zilar bu fazilatni o'zida o'stirib, kuchaytirib boradi. Ba'zilar bo'lsa buningga harakat qilmaydi. O'ylab qaraydigan bo'lsang, o'rin, ish yaxmaslar cho'nglar bilan yoshlar orasidanmi, erlar bilan xotin qizlar orasidanmi chiqadi. Qanchaligan baxtsizliklar va bechorliklarning hamma zamonda faqat g'ururlikdan chiqqanligini odamlar tushunmasi kerak. Boston bilan Ernəzər emgakdisi o'zini tamdan atadigan bir-biriga to'limi yaqin odamlar edi. Shuning uchun ular jonga jonni qo'shib, yakdillik bilan ishlaydi. Bir-birini so'zsiz tushunardi. Ko'ngildagilarini bilishadi. Mana shuning uchun bo'lishi kerak. Bundaq fazilat ularning hayotida ajoyib bir ahvollarni keltirib chiqardi. Darvaqa bu ahvolni shundaq degil bo'lamdi, bo'lmamdi, bu haqda eg'iz ochmoqdas. Mesele shuningdan chorvalarni hodiga elish guruhlari va oilaviy hodiga elish guruhlari maydonga kelishdan xeyli burunla Boston Orkonochev go'yo oldin bir nimani sezgandek muvaffaq fursat bo'lsa, o'ziga aniqroq qilib aytganda o'z atratiga muqim yerlardan foydalanish, huquq berish tashabbusda izchil ching turib kelgan edi. Bunda qilishdan maqsad nihoyatda oddiy edi. Rostini aytganda bu tashabbusning ifodalanishi nihoyatda oddiy edi. Ammo ba'zi qatmal rasmiyatchilarning qarashicha ig'vogarchilik tusini olgan edi. Ularning nazarida bu mening o'z yayloqlarim, ya'ni o'z yerlarim bo'lishi, o'z qo'shlarim bo'lishi kerak. Bularga o'zim javobgar bo'laman. Ma'lum xo'jalik mudiri yoki boshqaruvchi kelib boshqarmasa bo'ladi. Bundaq odamlar boshqalarning uyidan tomcha o'tayotganligini ko'rib tursimi kori bo'lmaydi. Tog'larda o'z yayloqlarim bo'lishi kerak. Meni va qo'ylarimni nega haydagisi kelsa shu yerga haydasa bo'lmaydi. Uning ustiga bu yayloqlarning Bostonning ishlatishiga muqim berilganligini ko'pchiligi bildirib qo'yish kerak. Buningga boshqalar aralashsa bo'lmaydi. Men xo'jayin ekanman.
hammani boshqarishga huquqli bo'lishim kerak. Shundaq bo'ladigan bo'lsa, mahsulotimni 100% oshirib, planni oshirib o'rinlay olmayman. Yuqoriga texnik ko'p tovar topshira olmayman. Lekin agarda maxsus odam mas'ul bo'lmagan yerda ishlasam, unda qandoqli bo'lmasin, yollanma chorvachiga o'xshab qolaman. Chunki kelar yili kuzda nelarga haydilishimni bilmay qolman deganlik edi. Ammo Boston bu fikrni hech kimga tasdiqlay olmadi. Albatta, dastlabda hammalar buni rost, yerlarni ko'pchilikka bo'lib berish kerak. Shundaqda muvofiq ish bo'ladi. Odamlar o'zlarini yerning egisidek his qiladi. Oila, bola chaqalarmi buningdan bahramand bo'ladi. Ishqi tang jon ko'ydirdi deb rozi bo'lgan edi. Yerlik hoşyar siyasi iqtisodchilardan birari chiqib, bu sotsializmning muqaddas qonun qoidalarini buzganlik bo'larmikin deb shubhasini aytgan hamonla hammaylar darhol gapidan yenib bilib, buningga tamoman aksicha bo'lgan gaplarni degila turdi. Isbotlashga arzimaydigan narsalarni isbotlashga tushdi. Xatolik sababidan ayblanishni hech kim xohlamaydi. Faqat savodsiz molchi Boston o'rkinuvchi ular har bir rayon yoki sovg'iz yig'inida o'z gapini yo'shamay qiladi. Yig'in qatnashchilari uning gaplarini anglab qoyil bo'ladi va miyqlarda kulib qo'yadi. Bostonga nimadi? Og'ziga kelganini qoldirmay so'zlab beradi. Yo'qotadigan narsa yo'q. Xizmatini ilib tashlanmaydi. Mungizni sundirmaydi. Azimat yigitda, lekin har qatim Bostonga nazariyaviy nuqtai nazardan zarba berganlarmi chiqib turadi. Bo'libmi Sovxoz partiya guruhining boshlig'i oblastda partiya maktabini tamomlab diplom olgan savodli kishi Qo'shqarboyev uni bo'sh qo'ymaydi. Bostonning ana shu Qo'shqarboyev bilan bo'lgan munosabatiga odamning ishongisi kelmaydi. Qo'shqarboyev necha yildan beri Sovxoz partiya tashkilotining shujasi edi. Boston uni hozirga qadar yaxshi tushunib ketolmagan edi. Qo'shqarboyev o'zini qo'yning og'zidan cho'p olmagan sadog'ini qiroatxon qilib ko'rsatamdi. Bumi uning ba'zi bir ustunliklarga ega bo'lganligidan bo'lsa kerak, yoki o'zi haqiqatan shundaqmi bilgili bo'lmaydi. Bu odam sirtqi ko'rinishidan ikki yuzi qip-qizil oqtillarga o'xshab ketadi. Doim galstuk taqib yuriydi. Qo'lida doim popka, ishi doimla eshib-teshib turgandek, ishim ko'p degan chiroyi tashvishlik, xuddi odamlarga gazeta o'qib berayotgandek levi-leviga tegmay gap qiladi. Bir nimani qo'g'lab ketayotgandek puti yerga tegmay yuguraydi. Boston ba'zi chaqlarda ehtimol Qo'shqarboyev tushudimi qog'ozga qarab gap qilsa kerak deb o'ylabmi qoladi. Yo'ldosh O'rkunichev deb minbarda turibla ta'na qiladi partiya guruhi boshlig'i Qo'shqarboyev. Siz tushunishingiz kerakki, yer bizda umumiy xalq mulki hisoblandi. Asosiy qonunimizda shundoq deb yozilgan. Yer bizning mamlakatimizda faqat xalqning o'ziga tegishli. Boshqa hech kimga taalluq emas. Siz bo'lsangiz o'zingizga qishliq va yozliq yayloq, qo'ru-qo'tan, yem-xashak talab qilyapsiz. Biz sizga bularni xususiy mulk qilib bera olmaymiz. Bunga yo'l qo'ymaymiz. Sotsializm prinsiplarini buzishga bizning haqqimiz yo'q. Siz bizni qayoqqa boshlamoqchi bo'layotganligingizni tushundingizmi? Hech kimni hech qayoqqa boshlamoqchi emasman deb taslim bo'lmaydi Boston. Agar hamma narsaning egisi men emas, xalqi bo'lgan bo'lsa, undaqda mayli. Mening qo'ruyimga xalq berib ishlasin. Buningdan nima chiqadiganligini men bir ko'ray. Hamanam o'z ishimga o'zim xo'jayin bo'lmagan taqdirdami, kim bo'lsa-mu baribir xo'jayinlik qilish kerak-ku. Sovet xalqi xo'jayinlik qiladi. Yo'ldosh O'rkinovich. Yana takrorlab qo'yayki, Sovet xalqi va davlati hammasining egisi shular. Xalq demsiz, undaqda men kim? Hech aqlim yetmayotdi. Nimishqa davlatda mening hassam bo'lmaydi ekan? Siz partiya guruhining boshlig'i, o'zingiz ilmiy yigitda qilsiz, lekin sizlarni u yerda nimishqa o'qitgan? Hayronman degan gap so'zlaringizga hech tushunmayman-ku, tang. Men Yo'ldosh O'rkinovich, siz ko'rsatgan siziqdan ma'lolmayman. Burnidan chulik o'tkazaman deb o'ylamang. Gap so'zlaringizning kulak sapsatlaringiz purqi kelib turadi. Yodingizda tutunki, sizning zamoningiz o'tib ketgan. Biz hech kimning sotsializm asoslarini barbod qilishiga yo'l qo'ymaymiz. Mayli o'zingiz bilsiz, har nima degan bilan siz boshliq deb tap tortmaydi Boston. Men o'z fikrimda qolaman. Ishlaydigan odam
Başqa bir kim emas, özüm. Azıraqla gap qilsam og'zimni tuvaqlaysiz. Xalq xo'jayin deysiz, bo'pti. Xalq o'zi o'ylab hal qilsin. Mal yildan yilga ko'payib ketyapti. Uşaq çarvıçının o'zida sovg'urimizda 40 ming qo'y o'shki bor. İlgari bundaq bo'ldiganligi hech kimning xiyoliga kirib boqmagan. Holbuki bu yerlar bekmi ozib ketyapti. Plan ko'rsatkiчлari bo'lsa o'syapti. Mana o'zingiz o'ylab beqing, ilgari men bir qo'ydan 3 kilo 700 gram yon qirib olatdim. 20 yil burun bo'lsa buni hammaylar biladi. 2 kilogramdan yon ilinadi. Yani 20 yildan ko'proq vaqt ichida 1 kilo 700 gram oshiribdiman. Endi bo'lsa 1 yilning ichida bir qo'ydan 20 kilo yon orttiq elishni talab qilyapti. Qayerdan olaman buni? Pala ichibmi? Absun o'qib ilishim kerakmi? Planni o'rindamasam atrofimizdagilar ikki qo'lni burniga tiqib qoladi. Hammasining oilasi, bola chaqasi bor. Undaqda odamlarga ishlashning, yil bo'yi tinim topmay qo'ylarning kaynidan qatirab yurishning nima hojati bor? Har bir molchi boshqa molchining yaxshiroq o'tliqini tortib olish uchun uning beshi ustida tapdak oynab yursa, planni o'rindiqli bo'lamdi. Chunki yerga hammaylar xo'jayin, hech kim hech narsaga javobgar emas. O'tloqlarni deb neni janjal to'planlar chiqyapti. Siz bo'lsangiz partiya guruhining boshlig'i, o'zingizmi hech vaqaning hodisidan chiqolmadingiz. Direktorningmi putqolni chiramab qo'yyapsiz. Biz qarg'u emas, hammani ko'rib turyapmiz. Mening nima qilmaganligimga raykom baho berdi. Raykomu sizmi bu xatarlik o'z beshimchiligingizga yo'l qo'ymaydi. Yo'ldosh O'rgunichev. Her qitimda shundoq bo'lib, hammaga gap qumga singib ketadi. Mana shu paytlarda uning qo'shig'iga Irnazar kelib qo'shildi. U Bostonga qo'ldosh va maslakdosh bo'ldi. Ularning ayollari Orzugul bilan Gulamxon ba'zi chaqlarda bular yo yetib qo'pishda, yo yeb ichishda halovat ko'maydi, ishdan boshqa narsani bilmaydi deb ularni zangli qilib kulib qo'yatdi. Shu chaqda ikkisi mollarni yozda olamango davanadan neriga haydasakmikin deb yurdi. Bu gap Irnazarning og'zidan chiqdi. Yoz bo'yi tog' bag'larida tenab tamtirab, ozroqla o't cho'p uchun qo'lim qo'shnilarimiz bilan yoqi siqishib yurimizmi? Uningdan ko'ra yozda davanning neri iqiga, kechibil yayliqiga chiqib ketsak yaxshi emasmi? Qiyri cho'rlarning gaplarini qaraganda, burunqi chaqlarda boy, davlatman chorvachilar mollarini shu yoqlarda haydab berib boqar ekan. Kechibil degan qo'shaq shu zamonlarda to'qilgan ekan. Ular kechibil yayliqi ancha kang bo'lmasimi, o't cho'plari beldini ishib turganligini bildi ekan. Mal deganing 5 kun ichida yem berib boqqandek samirib ketadi ekan. Boston bu to'g'riliq burunmi o'ylangan, lekin kechilning aniq bo'lmagan joylari ko'p edi. Golg'uz chorvachilar urushdan burungi yozlarda kechibilga birdan-bir yo'l bo'lgan Olamangu muzdavandan o'tib bo'lgan. Urush vaqtida ovullarda buvaylar bilan ballar qolg'ashqa kechibilga berishga hech kim jur'at qilolmagan. Keyincha Mag'durdan ketgan ushaq kolxozlarning hammasi 6 so'z birkisidan qurilgan qandoqdir bema'ni nomi bo'lgan cho'ng sovxoz bo'lib birlashgandan keyin ana shu oldi to'plan va g'uvg'urlar ichida Olamangu davinidan o'tib borg'ili bo'ladigan yoz kunlari chorvalarni 2 oy, hatto uningdan ko'proq vaqt opirib samiritgili bo'ladigan yaylaqning borligi ko'pchilikning yodidan asta-asta chiqib ketdi. Sovg'uzni shu yerlik odamlar Biriksu jilg'isining nomi bilan Birik deb atashga odatlanib qoldi. Ochiqini aytganda bundaq egiz xatarlik taqqa chiqishni xohlaydiganlar tepilmaydi. Chorvachilarni bundaq qiyin tog' yo'li bilan haydab berish uchun milimni qandoqlik qilib bo'lmasin samirdiman deydigan o'ktam jiniq ichi og'rimaydigan odam bo'lishi kerak. Koni zamonlarda qirg'izlarning bir-biri bilan uchrashganda molchining amonmi deb ahvol so'raydiganligi bekor emas. Shundaq ular oldi bilan chorvaning holini so'rashgan. Buningga nima degilik? Turmush o'z ismi bilan turmushda. Shu fikr ustida yuraklarga o't tutashgan Boston bilan Irnazar qo'llariga qog'oz qalam ilib, kechi bildan keldigan foyda ziyonni hisoblab chiqdi. Chorvachilarning davandan o'tgan chaqda yo'lda qanchalik o'riqlaydiganligini qo'shib hisoblagandimi, bu ishga bel bog'lasa arziydi. Cho'ng foyda olalaydiganligi aniq edi. Uning ustiga emgak haqqi va to'zg'i ketadigan xarajatdan boshqa chiqimi yo'q edi.
lekin bular texi qog'ozdagi xamchot. Boston oldi bilan bo'lim boshlig'iga, ondan sovxoz direktoriga murojaat qilish qaroriga keldi. Partiya gruppasining boshlig'iga niyatini aytib o'ltirmadi. Uning partiya gruppasining boshlig'i bilan ancha xo'sh yo'q edi. Uni necha qitimlar ko'zitib baqdi. Gapga kelganda og'zi tinmaydi. Uni qilishga bo'lmaydi, buni qilishga bo'lmaydi deb odamning jon-penini chiqarib etadi. Yig'inlarda nutq so'zlaydigani shu. Gazetda yozilgan so'zlarni so'zlab berdigani shu. Galstuk bog'lab söylətbazlıq qıldığınım şu. Boston sovxoz başlığıga, direktorga ko'ngliga pükkanlarini aytdi. Gap mundaq. İbrahim Chotbayoviç ishning foydasini ko'zlab, Ernazar ikkimiz Alamangoning keynidagi koni yayaloqlarni oshmoqchi bo'lyapmiz. Oldi bilan ikkimiz berib, nima bor, nima yo'q bilib kelamiz. Kechi bilga qandaq o'tishning epi-jepini topamiz. Ondan qaytib kelib, yuk taqini ortib ko'chimiz. Yozicha kechi bildi bo'lamiz. Hammasi ko'ngildagidek chiqib qolsa, ashu kechibil yayliqini bizning brigadamizga bekitib bersanglar, mubada boshqa molchilarmi kechibilga boraman deydigan bo'lsa, marhamat, qarshilik qilmaymiz. Hammaylanga yetadi. Lekin eng muhimi bizga ajirtib beradigan o'tloqlarni men aniq bilishim va fasllar orasida avora bo'lib qolmasligim kerak. Sizga mana shuni aytib, maslahatlashgili keldim. 2 kundan keyin Ernazar ikkimiz Alamangoga o'timiz. Ishlarni hozircha ayollar va yordamchilarimiz mangdirib turadi. Boston bu ishingizga uydagi ayollar nima deydi deb qiziqdi direktor. Bu chaqchaq qilgan ish emas-ku. Hozircha g'idin-pidin qilishqini yo'q. Xudoning qahri tutmasin. Xotinim Arzugulning aqli hushi joyida. Ernazarning ayoli Gulamxon yoshroq bo'lsa-mu, aqli o'ziga yetarlik. Bir-biri bilan to'limi yaqin. Chiqishib ketganda qiladi. Ana shuningga xushal bo'laman. Xotinlar chiqish olmasa, uningdan yomoni yo'q. Uy degan jahannamga aylanib ketadi. Bundaq gaplar burun bo'lgan. U direktor bilan boshqa ba'zi gaplarni so'zlashib oldi. Kuzda Moskvaga ismi to'limi tas bo'lgan heliqi Sovet ittifoqi xalq egiligi muvaffaqiyatlari ko'rgazmasiga rayondagi ilg'or shaxslardan avatish mo'ljallangan ekan. Boston tizimlikda birinchilar qatorida ko'rsatilibdi. Men xotinim bilan borsam bo'larmikin? İbrahim Chontabayevich. Arzugulum uzundan beri Moskvaga qachon opirsiz deb g'o'dinshib yuriydi. Rost gapini qildi Boston. Seni tushunaman Boston, kuldi direktor. Mayli, bir gap bo'la, borsa nima bo'pti? Partiya gruppasi boshlig'ining ma'qulligini olsaqla bo'ladi. Uning bilan o'zim paranglashman. Partiya gruppasining boshlig'i bilan dang o'ylanib qoldi Boston. Ha, xotirjam bo'l Boston. Nima bekordan bekor qarshilik qiladi demsan, o'g'il bolaning ishi emas bu. Yo'q, gap buningda emas. Borsak borarmiz, bormasak qolar. Buningga unchalik qilib ketishning nima hojati? Men sizga boshqa bir narsani aytmoqchi bo'lib yuratdim. Partiya gruppasi boshlig'i bo'lmasa, egilikimiz jinni jon etalmamdi. U sizga shunchaki lozimmi? U bo'lmasa put-qo'lingiz ishlamamdi. Nima bo'ldi? Harmonning 4 chaqi bo'ladi. Hammasi o'zining joyida. Agar uningga 5-chaqni o'rnatadigan bo'lsangiz, o'zimi aylanmaydi, boshqalarning mangdirmaydi. Xo'sh, mana endi gap qiling. Shu 5-chaq lozimmi, lozim emasmi? Bilamsan, direktorning yo'g'on chiroyli yuzidagi qisiq ko'zlari birdilla jiddiy tortishdi. Oldidagi qog'ozlarni elib qo'yishga boshladi. Ko'zlarini harg'in yumdi. Uyqusi chala, tenim topmaydi deb o'yladi Boston. Ochiqini aytsam, bizga ziyrak va qobil partiya gruppasi boshlig'i kerak, dedi u bir oz jim turgandan keyin. Munisichu direktor uningga yalt qilib qarab qo'ydi. Bu haqda paranglashib nima qilamiz? Uni raykom avatgan. Qo'limizdan nima keladi? Raykom avatibdi. Biroq ko'rdingizmi? Og'zidan chiqib ketdi Bostonning. U menga nemishqidir o'zini attay shundoq tutayotganda ko'rindi. Doim odamlarni qo'rqitib yurishning uning nima keragi bor? Go'yo men sotsializmni og'dirib tashlaydiganda qilib ketadi. To'g'ri emas-ku bu. Men bir nimani talab qilsam, ishni deb talab qilaman. Men bu yerni sotmayman, bir kimga berib etmayman. Sovxozning yeri buningdan keyin shundoq bo'lib qoladi. Baribir men tirikli bo'ldi ekanman, ishqi qurbim yetdi ekan, o'z aqlim bilan yashayveraman. Nemishqa mening oldimda shu gapni hadab takrorlayversan, Boston, sen degan narsani qilg'ili bo'lmaydi. Nemishqa bo'lmaydi? Bo'lmaydi.
Javobim shundoq bo'lamdi. Yana nima dey bo'lmasa. Sizga tez bilaman. İbrahim Chontobayevich bir qitim og'zingiz ko'ygan. Siz hammaning yaxshi bo'lishini ko'zlagan. Sizni bo'lsa patingizga kelishtirib silib, darajangizni tushirgan. Raykomdan sovxozga kelib qo'ygan. Shundoq patingimga yana urushni xohlamayman. Aql topdim. Mana ko'rdingizmi? Har kim o'zini o'ylaydi. Men buningga qarshi emas. Odam o'zini o'ylasin, faqat aql bilan o'ylasin. Yenilik yaratgan odamni emas, yenilik yaratishi mumkin turuqliq yaratmagan odamni jazolash kerak. Bizda hammasi ta'tirsicha. Gap qilmoq tas oson, kulimsirdi direktor. Hamma odam shundoq deydi. Mehmonga kelgandek yashash jinimga tegdi. Mehmon nima ish qilib beradi? O'zingiz bilasiz-ku. Boshda 1-2 kun jon ko'ydirdi. Ondan ko'tir qasqaningni deydi. Bizda shundoq bo'layotmamdi. İşləversən, Qo'shqar Bayov bo'lsa, sen degan mehmon xo'jayin emas deb tinmasdan burniga chekib turdi. Gap shundoq, mundaq bo'lsin. Kelishib olayli, sen meni qalqon qilib olmay, o'zing qanday qilman desang shundoq ish tutaver. Ular xo'shlashdi. 3 kundan keyin u Ernazar bilan tong qorong'usida kecha belga atlandi. Ular yo'lga chiqqan chaqda hamma odam teg'i uyquda edi. Boston Aqsarg'ush Aqda qula atni mindi. Don nasillik ot u chaqlarda amdala 2 yoshga kirgan tay edi. Tog' deganga salmoqliq ot bilan chiqqan tuzuk. Davonga chepib chiqil bo'lmaydi. Ernazarning minginimi yaxshi ot edi. Yilning mushu faslida otlar kuchga to'lgan bo'ladi. Ular noyati ittik mangdi. Ular qorliqlarda tunashga to'g'ri kelsa asqatidi deb xurjullarga to'ldirib sulu ilib olgan edi. Her ihtimalga qarshi qelin juvularını egarga tashlab qo'yishgan edi. Ba'zi chaqlarda safar odamga rohat bag'ishlaydi. Hamrohing ko'ngildagidek bo'lsa va parangsatda, samimiy holatda bo'lsa, texim shundoq bo'ladi. Shu kuni havo ajoyib ochiq bo'lib, quyosh chaqnab turadi. Oldidagi qor bosgan tog' tizmalari bir-biriga mingishib ketgan bo'lib, ishkirlab mangan siri tog'larmi egizlab, qorlarmi qillab bormoqda edi. Keyniga o'rilib qaraydigan bo'lsa, töven tarafdagi ulug' ko'l ko'z yetmas darajasida yeyilib yotadi. Odamning hadislar keyniga osti qarib ko'rinadigan ko'l aynikiga qarag'isi keladi. Issiq ko'lning aynikidan bir parchasini xurjunga selib ilib ketsakmikin ha deb chaqchaq qildi Ernazar. Otni sulu bilan boqmay, aynak bilan boqay demsan, oldirmay javob berdi Boston. Ikkisi kuldi. Malchining nimasi ko'p kundalik tashvishi. Ular mallarni davondan qandoq o'tkazishni aniqlash uchun mangmoqda. Oldida texnik noyati qiyin, mushaqqatli ishlar turibdi. Shuningga qaramay ikkisining vaqticha ota-bobolardan qolgan chig'ir yo'llar ulardan o'zining mehr shafqatini aymaydi. Ernazarning ko'ngli ko'tarilgan, chunki har qanday bo'lgani bilan uning aytgani vujudga chiqdi-da, urushdan keyin taxminan 40 yil mobaynida bu yo'ldan hech kim o'tib boqmagan. U Boston bilan yuraklik alda shu ishga tutish qilgan edi. To'g'risini aytganda Ernazar fikr qilishni, so'roq surishtirishni yaxshi ko'rgan odamlardan edi. O'zimi sumbatliq, gavlik odam bo'lib, urushdan keyin oxirgi otliq qismlarda xizmat o'tab kelgan edi. Oradan shuncha yillar o'tganiga qaramasdan helimu chabdas azimat yigit edi. Gulamxon erim kino artisti bo'lib ketgili tas-tasli qoldi deb kulib so'zlab yuradi. Bir kuni rejissori bu yoqlarga kap qilib, Ernazarni kinoda rol olishga ma'qul keltirman deb toza avara bo'pti. Agar ering Amerikada bo'lgan bo'lsa, kinoda podshoh bo'lib chiqqan bo'ladi debdi. Gulamxon uningga "Bilaman, sizlarning kinolaringlarni bir yilqichini kinoda rol olsan deb ilib ketishivdi. Shu ketgan peti heligacha qarsini ko'rsatmadi. Bir ayol artist beshini aylantiryapti. Men Ernazarimni qo'yib bermayman" debdi. Boston kuzda kecha bildan qaytib kelgandan keyin Ernazarning qo'liga birer etratni topshirish xiyolda edi. Mayli o'zi mustaqil ishlab ko'rsin, endi haqiqiy chorvachi bo'ldi. Qachongacha yordamchi bo'lib yuriydi. Agar sovxoz rektori bo'lgan bo'lsa, qandoq odamlarni qayerga qo'yishni o'zim bilardim deb o'ylaydi. Lekin xalqning aytganidek, biri kam dunyo odam bolsiga doim nimadir bir narsa yetishmaydi.
Ular tağ tarafga ishkirlab mangansiri yo'llarda traktorlar va ot-uloq mingan kishilar uchirmas bo'ldi. Qishloq va qo'tallarda onda-sonda ko'zga chiliqib qolardi. Bu yerlarda tabiatning turqumi boshqacha edi. Atrof yot joylarga o'xshash sovuq ko'rinadi. Boston bilan Irnazar kashga yaqin quyosh tehi patmay turibla tashliq chilg'i ichidan mengib Olomanguning yeniga yetib keldi. Qosh qaraymag'ashqa yana bir oz mangsim bo'ladi. Lekin ular mollarni tong qorong'usida yulduzlar tehi o'shmagan chaqdila haydab kelgan taqdirdimi kun bo'yi mengib tog'larda buningdan ortiq yo'l mangli bo'lmaydiganligini hisoblab chiqdi-da, jilg'ining davon boshlanishadigan mushu yerda qo'nishga qaror qildi. Chorvachilar davonga chiqib oldida tunaydigan bundaq kechini Shikaba deyishadi. Ularning Shikabaga tanlagan joyi nihoyatda qulaylik edi. Eriq suyi muzliqlardan shildirlab tushadi va shu yerdan pastga qarab yo'l oladi. Qo'nalg'uni tog' bag'ridan tanlaganda muzliqlarni urib turadigan sovuq shamoldan saqlanqili bo'ladi. Muzliqlardan chiqadigan odamning so'ngak-so'ngkidan o'tib ketadigan sovuq shamol yarim kechada boshlanib, atdiganda kun chiqishcha davom qiladiganligini molchilar biladi. San-sanoqsiz chorvani muzliqlarning kechilik sovuqidan asrash va atdiganda yangi kuch bilan davonga ko'tarilish Shikamining haqiqiy ma'nosi mana shu edi. Yo'lovchilar yerga tushib charchab ketgan otlardan egar jabduqlarni ilib tashlab qo'nishning tavaddutiga tushdi. Ancha egiz bo'lmagan qiya tegidan joy topdi. Irnazar jilg'i ichidagi chatqallar o'sib ketgan joylargacha berib o'ti terib keldi. O't yiqib uning yenida o'ltirib uydan olib kelgan yemakliklar bilan oziqlandi. Hatto tunika chaynakda choy qaynatib ichishdi. Ondan yiroq yo'l g'ardoqini chiqarish uchun o'rin selib yetishdi. Davon ostidagi tog' bag'rida tezlik qorong'i tushdi. Kun xuddi qish kirgandek birdamning ichidala muzlab ketdi. Yozdan qishga o'tish uchun bir kun otliq yo'l yurishla kifoya qildi. Olomangu muzliqlardan sovuq shamol urildi. Mangu ermaydigan muzliqlar qo'l uzatsala yetadigandek yaqin edi. Boston o'qigan qaysidir bir gazetda bu muzliqlar million yillardan beri mavjud tuzlanliklardagi hayot shularga bog'liq. Muzliqlar asta-asta erib soy va daryolarni to'ldirdi, töven joylardagi barliq dal-daraq o't-cho'plarga hayotlik baxshiydi. Dalalardagi ziroatlarni yashnatdi. Tabiatdagi hamma narsa mana shundoq donolik bilan yoritilgan deyilgan edi. Irnazar dedi uxlash oldida Boston. So'g'uqni qara, so'ngak-so'ngakdan o'tib ketadi, ha? Helimi yaxshi juvlarni elib olibdikanmiz. Juv nimidi? Javob berdi Irnazar. Burunqi zamonlarda duo o'qib jon saqlabdikan. Uni davon duosi deydikan. Esingizda bormi? Yo'q, esimda yo'q. Mening esimda bor. Bo'g'imiz aytib bergan edi. Qani o'qib boqqina, men ozroqli bilaman. Ish qilib bildikansan-ku, qani boshla. Xo'p, mayli. Men o'qay, siz takrorlang. Anglawatamsiz, qani sizmi o'qiyvering. Yah malak, osmonning hokimi, ko'k tangri. Muz davonda chiqish yo'limizni oson qilg'aysan. Chorvalarimizni qora sovuqqa giribdor qilmag'aysan. Buning o'rniga osmondagi qora qo'zg'unni olg'aysan. Bola chaqimizni sovuq nafsing bilan qotirib qo'ymag'aysan. Buning o'rniga osmondagi to'rni olg'aysan. Otlarimizning to'shbaqlarini qattiqroq tortib bog'lag'aymiz. Qo'tallarga ortiq yuk ko'chalarimizni mahkamroq bog'lag'aymiz va sana tavab qilib aytqaymiz. Yo'limizni to'simag'aysan. Bizni davondan yop-yeshil o'tloqlarga, muzdek buloqlarga o'tkazib qo'yg'aysan. Bizning ushbu so'zlarimizni qabul qilg'aysan. Meningcha shundoq edi. Qolganini yodimda yo'q. Attang. Nemisiga için siz hozir bundaq duolar hech kimga kerak emas. Hozir maktablarda bularni qaloqliq va jaholat deyishdi. Qarang, odamlarni uchib osmonga chiqibdi deyishdi. Osmonning bunga nima aloqasi bor? Osmonga uçqan bo'lsak, ilgirki ota-bovlarimizning so'zlarini unutishimiz kerakmi? Osmonga chiqib olganlarning soni barmoq bilan sanog'idakla. Biz yerdagilar son-sanoqsiz qancha-qanchalaganlarimiz yerda tirikchilik qilamiz-ku. Ota-bovlarimiz yerda yashagan.
Ularning tirikchiligi yer bilan bo'lgan. Osmonda nima bor bizga? Kim ussa uchiversin, har kim o'z ishini qilsin. Aytmoq qalsan, Bo'ston aka, bizning partiya guruhimizning boshlig'i Qo'shqar Boyevdikilar har yig'inda ko'nidan qolgan narsalarni so'kkan. To'y qilishni bilmaysizlar, nemishqa to'ylarda so'yishmaysizlar, nima uchun kelin bola qiyin otasi bilan tansiga tushmaydi deyishidi. Yangi tasdiqlangan ismlar tizimdagi bor emish. Hamma kona ismlarni o'zgartirish kerak emish. Qo'ying, hatto o'likni qandoq ko'mishga qadar orlishidi. Undaq qilinglar, mundaq qilinglar, yig'lamanglar, osh tortmanglar deydi. Hatto ko'nicha yig'lamanglar, yangicha yig'langlar deb qandoq yig'lash kerakligicha ko'rsatib beradi. Bilaman Ernazar, hammasini bilaman. Kuzda meni ko'rgazmaga avatmoqchi. Moskvaga borsam markaziy komitetga kirib aytaman. Bizga Qo'shqar Boyevdikilar rostla kerakmi yoki bu peshonimizga bitilgan sho'rmi? Hech narsa demasangmi, ozroqli narsa uchun kekirdigingdan oladi. Sen partiyaga qarshisan deydi. O'zini partiya deb bilganiga o'lmamsan, ya'ni hech kim uning g'ing qilib eg'iz ochmaydi. Mana odamlarimiz qandaq, hatto direktorimizmi o'zini chetga oladi. Hey, qo'yg'ina uni. Yomon yeri shuki, Qo'shqar Boyevdikilar boshqa yerlarda samandek bo'ldi. Endi uxlaydi. Ernazar atik kunimiz mushkullarak bo'ladi. İki malçı uluq alamango muzdavini tegedeki jilg'ida uningdan paranglashib yetib uxlab qoldi. Yulduzlarning hammasi birmi qolmay qop-qorong'u osmon qo'ynida tog'lar ustida parildab chiqdi. Bu bulutlarning cho'ngliqi mushtak keladi-yu, nemishqidir yerga tushib ketmaydi deb ajablanadi Bo'ston. Dana yulduzlar palakda eslab turadi, to'xtamasdan jimirlaydi, ima ishorat qiladi. Soğuk şamal taşlarını aralab quturab vijildaydi. Şamallar ilohiga doim yer tarchilik qiladi. U doim nimanidir norozi bo'lib yuradi va doim nimalarnidir o'z qo'yniga yoshiradi. Bo'ston dod faryod ko'tarib huvlayotgan bo'rilarning ovozlarini tinglab, shu kamgacha beshidan nimalarni kechirgan bo'lsa, hammasini eslab yotgan mushu qorong'u kechadimi shiddatli sovuq shamol vijildab ushtak kelib deriza orliqlaridan uyga yerib kiradi. U o'tgan kunlarini bir-birlab xiyoldan o'tkazdi. Qalbini pastkash odamlar tarafidan yetkazilgan azor o'rtab tashladi. Ah, bunu yüzsizlikni. Ular hatto bir kimning baxtsizligini masxara va zanglik qilib, uni to'kmat manbasiga aylantiradi. Ah, konu dünyadan qalğan bu yüzsizlik ne kadar güçlüke? U xalğan adamını azablab, xalğan adamını malçadan tartib padişahqacha, ruhi azab quduqiga tashlashi mumkin. Uning qalbi ba'zida bosh oyog'i bo'lmagan g'amkin o'ylardan shunchalik siqilib ketadiki, bu oqshom yana paydo bo'lib, huvlayotgan bo'rilarning dod faryodlari Bo'stonga o'zining ko'ksidan itilib chiqayotgandek tuyulib ketdi. Onun nazarda bo'rilar emas, o'zining o'rtinib kelgan dili qo'rolarning keynida tun qorong'uligida umidsizlanib kezayotgandek, ko'z yoshini to'kiverib alamdan ko'r bo'lgan Akbara bilan billa nola faryod qilayotgandek va hur ko'rib yig'layotgandek qiladi. Bo'rining bu nolasiga odam bolsa chidab tura olmaydi. Uni qandoqlik qilib bo'lmasin, bo'g'ib o'ldirib etkisi keladi. Əcəmmi adamның tishig'i tegdi. Endi qandaq qilay? Meningdan zodi nimani kutsan? Jekli tutadi Bo'stonning. Sana yordam qilish qo'limdan kelmadi. Men harakat qilib ko'rdim, lekin hech natija chiqmadi. Menga ishon Akbara. Bo'ldi, endi o'g'lima. Bu yerda sening baldaring yo'q. 100 chaqirim neridanmi oqtirib topolmaysan. Ballaringni pul qilib haraqqa beribdi. Endi ularni hech qachon topolmaysan. Bo'ldi qil endi. Qachongacha bizni qiynaysan? Ketgin Akbara. Endi untug'in hammani bilaman. Sana ig'ir, lekin ket endi. Yo'qol ko'zimdan. Xudo ko'rsatmasin. Menga hargiz yo'liqib qolma. Sen bechorani etib tashlayman. Hech nimaga qarab o'ltirmayman, etib tashlayman. Chunki o'z holimga qo'ymayapsan. Meni majburlama. Seningsizmi yuragimga qil sig'maydi. Seni o'ldirman, lekin mening baxtsizligim ustidan masxara qilib kulib yurgan ovi bir nimalarni nima qilay? Hech bo'lmaganda sen neri tur, sen yo'qol ko'zimdan. Endi hech qachon hech yerdan nolangni anglamay. Onamning haqqi
Qasam qilmanki, ba'zi odamlarni qarab o'ltirmay etib tashlagan bo'lardim. Qo'lim qilch titrmagan bo'lardi. Seningmi, meningmi dushmanimiz birla Bazorbay. U sening ballaringni o'g'irladi. Meni bo'lsa bu haroqkash maxluq harom tili bilan sharmanda qilyotidi. Shuni o'ylasam, heliqi chaqda muzliq ichida tirnoq qo'llarim titilib, shilinib Ernazarni izlaganlarim, tinmasdan chaqirganliklarim yodimga keldi. Yalğız özüm qilib rahimsiz tog'larda yig'lagan chaqlarimda jondan qandaq to'ygan bo'lsam, hozirmi jinimdan shundaq to'yib ketyapman. Zotla yashag'im kelmaydi. Agar muni kichkina o'g'limni demasam, yashamaganmi bo'lardim. Tüfi hammasiga mana onasi yinimga olib kelib qo'ygan, yinimda erkilab uxlab yetibdi. Rost xotin haq bo'ri o'lisi qo'rqidi. Texi so'ngki qatmagan Gödək bolsa, məsum və sap dünyadan beğəm uyquğa çömgən. O mening azab oqibatlarim bədliga, həmmə beşimdən keçirgənlərimnin bədliga dünyaya kelgan. O mening jinim və qinim. Meningdan qalğan axirgi yadigar. Lekin mən bu qismətni tilab alğınım yo'q. Hayatımğa xuddi tong atqandek, kun patqandek o'zi kirib keldi. Qadimkilar taqdirdan qechib qutula olg'ili bo'lmas deb to'g'ri aytibdikan. Avu ablaq Bazorbay bo'lsa, beshimga ishplas töhmetlarni yig'dirib yuribdi. Hech insofga keldigandek emas. Qo'yib berilgan bo'lsa, uni bo'g'ib o'ldirayotgan bo'lardim. Boshqa ishlar qurib ketgandek partiya korpusining boshlig'imi bu haroqkashning gapiga uchib ketyotdi. Barkalla deyotdi. Kichkina o'g'limning rizqini qirqmoqchi. Seni men tushunmasam, kim tushunadi Akbara? Shu kechasi Boston uyqusizlik azobini tortib, ana shularni o'ylab yotdi. Lekin u shunchalik aqli va mehribonligi bilanmi Akbaraning beshiga kelgan baxtsizligini baribir talto'kis ko'z oldiga keltira olmaydi. Akbara tilsiz, zuvansiz bo'lsa-mu, lekin uning tili bilan ifodalagili bo'lmaydigan azob oqibatlari bor edi. U vujudini ko'ydirgan ana shu azoblardan zodla qutula olmaydi. Nemli qilgan bilan uning azoblari terisidan sirtqa chiqib ketolmaydi-ku. U o'zini butunlay maqturdan ketkizish, mengishdan qilish, yetibla o'lib qilish qasdida tog'u toshlarda, suv besib ketgan sozliqlarda toshchaynarni doim kayniga selilib, tinim topmasdan hech bir maqsadsizla tamtirab yurmamdi. Yurgidagi alam qayg'ularni bosmoqchi bo'lib, toshchaynar bilan birga mangan yo'lda kim dush kelsa shuningga qutirab tashlanayotmamdi. Kamar ichidagi uvisiga allaqandaq umid bilan necha qitim berib keldimnidimi? So'g'uq va bo'sh uvini ko'rib, umidlari necha qitim uzilmadimi? Qancha tushlariga aldanmadimi? Ah, bu ne qadar eg'ir. Akbara shu kechasi atrofdagi yerlarda besh qaygan peti aylanib yurib, birdilla xuddi muhim bir ishi chiqib qolgandek shartida boshat jilg'isiga burilib shamoldek uchib ketdi. Toshchaynarmi odati bo'yicha uningga bir qadammi orqada qolmay chopdi. Akbara bo'lsa borgan sari ishtikrak yugraydi. Tog'u tosh o'yding chatqaliqlar ichida qanot chiqargandek uchatdi. Oxiri tonish chig'ir yo'llar, tonish zirq qizarliq, tunish kamerdan o'tib uvisiga yetib keldi. U yanıla soğuq, yanıla bo'sh bo'lib huvlab turadi. Akbara ballarning purqib qolgan hamma narsalarni, hamma buning pushqaqlarini birma-bir purab chiqdi. Yana yuragi ezilib alimiga chiday olmay g'ingshib ketdi. Ingridi, yig'ladi, huvladi. Qani mening amchakdagi ballarim, qani sizlar ey shirin shikar jinim ballarim. Kashki voyinglarga yetib, kishinglar chiqqan bo'lsa, yenimda billa yursanglar, tenimga madar, jinimga jon, putlarimga darmon bo'ladinglar-ku jinim ballarim. Demakchilar qiladi. Akbara texchili eriq bo'yida u yoqdan bu yoqqa minib yuradi. U yerdagi shishidan texcha qansiq puroq chiqib turadi. Qushlar cho'qib yeb bo'lolmagan sulu dallari yerga chaplashib to'nlab ketgan edi. Ondan u yana o'ziga qaytdi. Tumshqini qo'yniga tiqib so'zildi. Toshchaynar qilin o'skilan yonglari bilan uni istib yotdi. Tun nisbi edi. Akbaraning tushiga ballari kirdi. Ular uvda Akbaraning beqiniga tiqilishib yotadi. Ular o'milab domilab uning amchaklarini tilshatdi. U xilidan beri ballarimni emdirsam deydi.
Sütiga to'lib chinqilib ketgan emchaklari og'riydi, seqiraydi. Balları sütünün köpligidan tamshib, chapildatib, mazza qilib emishardi. Bo'ra butun badani erib ketayotgandek huzurlanardi. Lekin nima uchundir süti azaymaydi. Bo'ra buningdan xavotirlanardi. Nemishqa mundaq bo'ldigando, nemishqa emchaklarim bo'shashmaydigando, ballarim nemishqa zodla to'ymaydigando, lekin nemil qilgan bilan 4 balasining hammasi yenidigu ana ular. Munisining quyruqi oq, hammasidan sho'q, ovuzining emgini emgan emchakni og'zini tushirmaydi. Shu peti uxlab qoladi. Uchinchisi bo'lsa urushqoq va yig'lang'u. To'rtinchisi bekmo tatliq, ko'zlari ko'k, keyincha dal Akbaraning o'zli bo'ladi. Keyin Akbara o'zini tushida poyansiz mo'yinqum cho'lda uchib ketayotgandek ko'rdi. Putlari yerga tegmaydi. Yenidagi 4 bolasimi ushqandek chapatdi. Yan tarafida bo'lsa toshchaynar cho'ng-cho'ng qatoqlab sakraydi. Ko'kda quyosh chaqnab turadi. Salqin shamol naq hayotlikning o'zidek urib turadi. Akbara birdila uyg'onib ketdi va xilg'icha dunyoning shafqatsizligidan ezilib qimirlamay yotdi. Ondan to'limi ehtiyotchanlik bilan sirqi chiqdi. Uni hatto toshchaynarmi sezmay qoldi. Sirqi chiqqandan birinchi ko'rgan narsasi qor bosgan tog'lar ustida ko'tarilgan oy bo'ldi. Süpsüzük tün asmanida ay shunchalik yaqin va shunchalik chaqnab turadiki, yugurib berib yetishib olgudekla edi. Akbara shildirlab naqshi etib eqiyotgan eriq bo'yiga keldida beshini sangiltib suv bo'yida g'amkin aylanib yurdi. Ondan quyruqini yerga qo'yib o'ltirdi. To'lin ayga uzoqdan uzoq talmirdi. Akbara shu kechasi oyda makon tutgan bo'rilar ilohiy bo'ri onini aniq ko'rdi. İlgari zodla mundaq bo'lmagan edi. Uning oy yuzidagi xira sho'lisi Akbaraning bayni o'zla edi. Bo'ri xudosi bo'lgan bo'ri ona oyda quyruqini bir yoqqa tashlab og'zini yo'g'on ichib o'ltiradi. Akbaraning nazarida oy bo'risi o'ziga tikilib nidosiga quloq selayotgandek edi. Shu chaqda Akbara beshini egiz ko'tarib o'z ilohiga yig'lab turib nola qildi. Uning og'zidan oppoq g'o'r etilib chiqdi. Ya bo'rilar xudosi, bo'ri ona, holimni o'zing ko'gin. Soğuq tağlarda şum talay va nimjon bo'lib o'ltirgan Akbarangman. Holim yomon bo'ldi. Ahu faryodlarim quloqimga yetib beryaptamdi. Ochiq ko'z yishimni to'kkanligimni, qilgan nolarimni anglayaptamsan. Ichim og'riq dastidan yenib ketyapti. Emchaklarim sutga to'ldi. Kimni emdirman? Kimni boqman emdi? Bolarimdan ayrilib qoldim. Qani ular, nima bo'ldi ularga? Bu yoqqa tush, bo'ri ona. Yenimga tush, o'tinib qolay, billa yig'layli, billa nola faryod qilayli. Yenimga tushkin. Seni o'zim tug'ilgan yurtga boshlab boray. Bo'rilarga yashash uchun joy qolmagan cho'llarimni ko'rsatay. Tush, mana mushu toshliq tog'larga tush. Endi bu yerlardami bizga o'rin yo'q. Bizga hech yer boshpana qolmagandek qiladi. Agar tushmaydigan bo'lsang, ya bo'ri ona, u chaqda men bechorni bolalaridan judo bo'lgan Akbarangni o'z iningga ol. Sening bilan billa mayli oyda kun kechiray, sening bilan billa vatanimiz yerni seg'inib yig'lay. Ey bo'ri ona, ovozimni anglayapsan? Quloq sol. Manga bo'ri ona, nola faryodlarimga quloq sol. Akbara shu kechasi soğuq tog'lar quchqida oyga shu gaplarni qilib yig'ladi, nola qildi, to'xtamasdan hurladi. Damanda shekama kechasi oxirlashib, tong atganda birinchi bo'lib Ernazar o'rnidan turdi va juvsini yepinchoqlab tushib qo'ygan otlardan xabar oldi. So'g'uqmi deb so'rdi Boston juvi ostidan xavfsirgan holda qarg'am bildi. Qaytib kelgan Ernazardan. Bu yerda doim shundoq javob berdi Ernazar. Hozir soğuq lekin aptab chiqishi bilan darhol isib ketdi. U yung yepincha ustiga yon boshladi. Vaqt texi baldur edi. Toshlar texi xira-shira ko'rinadi. Otlar qandaq joyda. Meningcha mollarni elib chiqqanda kechasi meshada chidir tiksak bo'ldi ekan. Har holda so'g'uqdan panoh bo'ladi-da. Nemishqa tikmaymiz, tikimiz, qo'shildi Ernazar. Bir damdala tikib bo'lamiz. Ish qilib yo'l ichib olsaqla bo'ldi. Qolgani o'zimizga bog'liq. Aptab chiqib tog'larda rastla kun elidi.
Atraf yo'rib soğuqning kuchi qaytgandan keyin ular otlarini to'qidi. Boston atqa minishdan burun yana oftobga nazar tashladi. Atrofni o'rab turgan qo'ram toshlar va haybatli qiyallarga ko'z yugurdi. Ular qo'rqinchli va egiz bo'lib, odam bolasi ularning oldida tirnoqchilikmi ko'rinmaydi. Ular shu tog'lar bilan beslashib ish qilmoqda edi. Davandan qo'rqmaymiz deb o'yladi Boston. Gap turmush ustida ketyotdi. Gap turmush ustida bo'lganda odamni hech narsa qo'rqitolmaydi. U xohlagan joydan, dengizdan, yer ostidan, osmondan yo'l topalaydi. Bizmi o'z yo'limizni topalaymiz. Ular ha degandila chetiga yo'g'on tashlar dövülüp qo'yilgan ko'ni chig'ir yo'lni topdi va davandan qandoq o'tishni tasavvur qilib ko'rdi. Davan yo'li ikki egiz cho'qqi o'tirsidagi qor bosgan o'rkashdan o'tadi. Ular shu yoqqa qarab yo'l oldi. O'rkashning orqasi Olamango tog' tizmasining neriqi bo'lsa kerak, Keçibil yaylıqi ani shu yoqda. Buvaylarning aytganlaridan qaraganda u yerda qiyin o'rmonligi bor bo'lib, shiddatli tog' daryosi eqib turadi. Tabiat o'zining muqaddas joylarini odatda mana shuningdek chat yoq yerlarga yo'shiradi va ularga yetib berishni mushkul qilib qo'yadi. Lekin tirikchilik bo'lgan ekan, odam bolasi harakat qilmas bo'lmaydi. Chunki uning yerdan boshqa yashaydigan joyi yo'q. Chig'ir yo'l borgan sari tiklashdi. Qor bosgan yerlarga o'rlashda otlarning mengishi qiyinlashdi. Ishkirlab kirgan sari qor teg'imi qillashmoqda edi. Oftob chaqnab turmoqda, sovuq shamol to'xtagan. Atrof shunchalik jimjit ediki, otlarning hasirab nafas ilishlari ularga o'z nafaslaridekla anglab turadi. Ha, qandaq Boston keyniga qarilib so'rdi Irnazardan. Agar qor qo'ylarining qo'rsiqidan cho'nqur bo'lsa, payzimizni qochiradi. Seningchi? Shundaqdakmi qiladi Boston aka. Ketayotgan joyimizga qarang, lekin qiyin yerlar har holda uzoqqa so'zib ketmasli bo'ldi. To'li ketsa, qo'ylar o'tadigan chig'ir yo'l ochamiz. Bu yerda qorni tatlashtiramiz. Men shuni o'ylayotdim. Gurjak ilib olsak bo'ptikan, yodingdan chiqmasin Irnazar. Yana kelganda gurjak ilib olaylik. Qor otlarning tizidanmi cho'nqur bo'lib ketgachga, malchilar otdan tushib, ularni yetlab mangdi. Havo yetishmaganlikdan ular og'zi bilan nafas olishga majbur bo'ldi. Oppoq qor ko'zni qamashtiradi. Endi hamma odam ko'chada taqab yuradigan qora ko'zoynak asqitib qoldi. Ular juvlarni selib tashlab, egarga ortib qo'yishga majbur bo'ldi. Otlar hasirab nafas oladi. Ular qor targa cho'mgan bo'lib, beqillari bir ko'tarilib, bir pasib turadi. Ularning baxtiga yarasha ashu o'rkashkicha bo'lgan orliq ancha yiroq emas edi. Quyosh ustiga qatnab ketgan, abadiy toshda qetib ketgan qorlar cho'qqinlar ustida tikilishib turadi. Ularning yo'llarida yeyilib yotgan bir necha to'p bulutni hisob olmaganda hech narsa havoning o'zgarishidan derak bermaydi. Bulutlarni aralab texmo to'g'riraqi ularning ustidan xuddi paxtani dasab o'tgandekla o'tkil bo'ladi. Shu topda issiqko'l bo'ylarida havoning isib ketganiga, dam olg'uvchilarning hatto ko'l sohildagi qumliqlarda o'zlarini oftobga selib yotganiga ishonish tasidi. Ular yana yerim chaqirimcha yo'l besish kerak. Ular davanning neri yiqida chatoq chiqmas bo'ladi deb xuduksiraydi. Oxir davandan o'tishdi. Boston bilan nazar oram elib olish uchun to'xtadi. Ular qor targa cho'mgan edi. Hasirab nafas oladi. Otlarmi mag'durdan ketgan edi. Ular minib kelgan yo'lga xo'shal va mamnun bo'lib qaradi. Mana bo'ldi Boston aka, dedi kulib Irnazar. Uning ko'zlari baxtira chaqnaydi. Mallarni ilib o'tsa bo'ladi bu yerdan. Havo ochiq bo'lsa bo'ldi. Hamma gap shuningda. Havo ochiq bo'lishi kerak. Ikkimiz 2,5 soat minibdik, dedi Irnazar soatiga qarab. Ancha uzoq emas. Ha, to'g'rimi? Qo'y haydaganda 3 soat ketadi, deb qo'shildi Boston. Balkim uningdan jiqroq ketar. Lekin eng muhimi davandan o'tkili bo'ldi ekan. Shuningga ishonch hosil qildik. Qani ketdik. Avu yerdan meningcha tövallaydigan gap. Balki Keçibilmi ko'rinib qolar. U yoqda hamma yer yopishil bo'lib ko'kirib turgandir hozir. Ular yana ilgirlab mangdi.
Ətrafqa təkşi pakiz qar körpüsü selingan, bəzi joylarda shamol qarlarni quyunda uchirtib, cho'qchaygan do'nglarni paydo qilgan bo'lib, ular oftobda yaltirab turadi. Lekin nimadir bir narsalar oldirdiki, allaqanday qarliq dunyoning tugib, butunlay yangi olamning boshlanishidan derak berib turadi. İkisi shu yoqqa patroq o'tishga, orzu qilgan joylarni ko'rishga oldiraydi. Ular ikki tog' orasidagi o'rkashga mangmoqda. Yana ozroqla mangsa, ko'zlagan nishonga yetalaydigandekla qiladi. Boston edini yetaklaguncha qorlarni dasab oldida mangdi. Shu chaqda birdan putining ostida olqandoq bir narsa medirlab ketgandek tuyuldi. Orqa tarafdan vaqirgan ovoz anglandi. Boston shartla keyniga burilib qaradi va danq etib qoldi. Irnazar g'oyib bo'lib, qayergadir tushib ketgan edi. Ya o'zi, ya iti ko'rinmaydi. U yilli qadam tashlagan joyda qor to'zun turadi. Irnazar vahimlik chaqirdi Boston. U o'zining chaqirig'idan qo'rqib ketdi. Uning ovozi tog'larning o'lik jimjitligida guldirlagan aks sado paydo qildi. Boston qor to'zib turgan joyga etildi va gavdasini ming taslikda ruslab olib, qandoqdir g'ayri tabiiy kuch bilan o'zini keyniga tashladi. Uning oldida tuvi yo'q o'pqan turadi. Qarayib turgan o'pqandan mangulik sovuq nafas urilib turadi. Shu chaqda Boston qorga dum yotdi-da, nima bo'lgan aqliga sig'dira olmay to'g'risini aytganda, buningga zodi ishonmay, hongning chetiga surilib keldi. Uning butun vujudi va fikr xiyolini qo'rqinish chulg'ib oldi. Shu qo'rqinish uning badanini butunlay quritibla qo'ydi. Boston shuningga qaramay surilib so'riladi. O'zimi tushunmaydigan olinimi kuchiga kuch qo'shadi. Nafas elishiga yordam beradi. Boston jaynaklariga tayinib, yuziga yepishgan qorlarni surtib suriladi. U oxirida qorning tegi ko'p-ko'k muz ekanligini bildi. Shu chaqda u qor ostiga ko'milib ketgan yilqilar to'g'risidagi rivoyatlarni esladi. Yer yutqur, yor yoqsiga ket degan qarg'ishlar yodiga tushdi. Lekin nima uchun bu bola qazaga irnazarla emas, uning o'zimi giribdor bo'ldi. U hech narsaga qanoat qilmadi. Tapqinim doim ko'ziga oz ko'rindi. Shukr qilmaganligining oqibati emasmikan bu? Bundaq kulpatga duchor bo'lganligini bilgan bo'lsa-ku, Boston tog'ning yeriqigacha o'milib keldi. Uning ko'zi oldida takti tuyi yo'q hong qarib turadi. Tuyi yo'q hongning chatlari titilib ketgandek edi. U dahshatdan titirdi. Irnazar osta pichirladi. Boston uning geli birdilla ichidila qurib ketgan edi. Ondan u vahshiyona xirqirgan ovoz bilan baqirdi. Irnazar, nadisan? Irnazar, Irnazar, Irnazar. U jim bo'ldi. Shu chaqda uning hongning tegidan bilinar-bilmas bir ovoz anglangandek tuyuldi. Yaqin kelmang, shuning bilan Boston dod faryod ko'tardi. Irnazar, bag'rim, men hozir taxir qil, seni hozirla tortib chiqaraman. U hongga yiqilib deb o'zini orqaga oldi. U berib etining chulg'urni tortishga boshladi. Ular Irnazarning egiriga orqan va palto bog'lab qo'ygan edi. Lekin endi bu narsalar hongga tushib ketgan ot bilan birga ketgan edi. Boston pichqini g'albidan chiqardi, teri tasmalarni nuqta qo'yishgan, tizgin, o'zanga beg'i chulg'ur bormi, hammasini kesilib, ondan bir tog' qilib uzunsiga bog'ladi. Qo'lini kesib oldi. U hol-hol titraganicha yana hongning yeniga o'mlab bordi. Ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Qo'li bilan kori bo'lmay, jon ochqida titrab nafas oladi. Xuddi birtila o'lib ketadigandak, Irnazarni qutqizolmay qoldigandek qo'rqadi va andikdi. Irnazar deb vaqirdi u. Mana orqan, anglayotamsan, orqan bor, anglayotamsan, Irnazar bag'rim gap qil. U teri qiyishlardan kesib yasalgan orqanni bir uchini qo'lga bog'ladi-da, yana bir uchini hongga tushirdi. Lekin orqanni hech kim tutmadi. Uning chaqirganlarini hech kim javob bermadi. U hongning qanchalik cho'nqir ekanligini bilmaydi. Orqanganing qayergacha tushganligini xabarsiz edi. Gap qil, Irnazar, gap qil. Nadisan, Irnazar, bag'rim deb tinmay chaqiradi Boston. Lekin qorong'u hong ostida uning o'zi ovozla aks sado chiqarib qaytadi. Bostonning badani tikalishib ketdi. Nadisan, Irnazar, zarnatdi Boston. Anglayotamsan, Irnazar, men qanday qilay endi? Ondan u o'zini tutolmay ho'ngrab yig'lab tashladi.
Allanimalarni deb tinmasdan uzoqqa vaqirdi. U allaqachon oldingi sapda halok bo'lgan otasiga, necha yil ilgari o'lib ketgan onasiga, bolalari, aka-ukalari, hadilariga, bo'libmi xotini Orzugulga jon jahli bilan yilinib yalvaradi. Yo'q, u yuz bergan mushu falokatni zodla aqliga sig'dira olmaydi. Halok bo'ldi Ernazar. Endi uningga hech kim va hech narsa tasalli berilmaydi. Dardlik yuragiga oromlik bag'ishlay olmaydi. U endi hasrat, nadomat, umrvoyat xoli bo'la olmaydi. Shuning bilan Boston vaqirqili turdi. Sen bizning duolarimizni anglamaganmiding? Qara, tirigan baloyingni, endi qanday odam bo'lib qolding? U bu so'zlarni kimga va nimaga qarab aytganligini o'zimi bilmaydi. U o'rnidan sandiraklab turdi. Qorong'u tushayotganligini sezdi. Davonda havoning o'zgarayotganligini pamladi. Qayerdadir bulutlar paydo bo'ldi. Kashki sovuq boshlandi. Endi nima qilish kerak? Nega bordi? Chig'ir yo'lda o'z holiga qo'yilgan ot ketib qolgan. Otning pastga tushib ketayotganligini ko'rgan bo'lsa-mu, u keyindan yetishishga amalsiz qolgan edi. Biroq egar jabduqidan tortib nuqta tizginlargacha kesib olingan otdan nimani nab chiqadi? Bostonning rastla pag'ani o'rlab, qorda yotgan egarni bir tepdi. U Alamango dovonida mangu muzuqlar ustida cho'qchiyib turgan quram toshlar orasida qoriyib ko'pib ketgan holda yalangboshdoq qalpiqi boya yorg'i tushib ketgan edi. Har tarafga lalanglab o'zi yolg'iz qolgan edi. Dovonda chiqayotgan sovuq shamol uning shuningsizmi larziga tushgan dilini texmi betar ertatdi, ezatdi. Nega borsin endi, nima qilsin? Hamma ish qandoq yaxshi boshlanib ketayotgan edi, ha? Nadimmi chiqib qoldi putning ostida but o'pgan. U o'zining izlarini ko'rib, Ernazarning butunlay tasodifilik tufaylidan hongga tushib ketganligiga ishondi. U o'zi hongning chetida bir yarim qadamcha nerdan o'tgan edi. Ernazar bechora o'ng yaqinroq menib kelayotgan ekan. Qorning ostida yo'shirinib qolgan tog' yerqiga ot peti bilan ko'zni yumib ochqichila tushib ketibdi. Do'stiga yordam beray desa, qo'ldan hech narsa kelmadi. Lekin buninglik bilan qarab turg'ulim bo'lmaydi. Boston birdila o'ylab qoldi. Ernazar balkim tirikdir, balkim hushidanla ketgandir. Uni sovuqda qetib qilishdan burun ilojini barcha tezroq muzliq hangdan chiqarib olish kerak. Shunda qilganda ehtimol uni qutqizib qolg'ili bo'lar. U juusni qorga tashladi va bu yerlarda yugurish garchi g'oyat qiyin bo'lsa-mu, pastga qarab chepib ketdi. U sovuqning yuz bergan voqeadan imkon qadar tez xabardor qilish kerak deb o'ylaydi. Shunda qilganda ular turli asbob-uskunlar bilan odamlarni yordamga avatadi. U Ernazar yotgan joyga o'zi chiroq tutib turdi. Orqam bilan tushidi, uni albatta qutqizadi. U o'rnidan necha yiqilib necha turdi. Ishqilib putimni sundirib olmasamla bo'ldi deb o'ylaydi. U har qatim xavotirlanib, ondan yana o'rnidan turib qadamini tezlatdi. Boston saltan itini qo'g'lab tutishni umidini uzmagan edi. Havo hadab o'zgarib oynamoqda edi. Qor ushqundig'inli turdi. Lekin Boston bundan tashvishlanmaydi. Davonda shivirgan quturgan chaqlardimi pastda hech narsa yog'maydiganligini u biladi. Faqat Ernazar qanday qiladi deb dahshat tushadi. Agar tirik bo'lsa, qutqizuvchilar kelguncha bardosh beralarmikin? Tezrak uning qolisida mushu o'yla bor edi. Xubdan qorong'ulik besib kelyotdi. Qorong'uda tez yugurgili bo'lmaydi deb vahim qiladi. Boston har nima qilibmi etiga yetisholmadi. Quloq ot erkinligini his qilib, uyi tarafga qarab ittiklab minib ketgan edi. Boston o'ziga tonishliq tog' bog'lardan yo'lni xeyli qisqartib, pastga tikla tushmoqda edi. U nini o'tloqlar, o'yman do'nglardan o'tdi. Lekin bular uni charchatolmadi. Uni eg'ir o'ylar tinmay izzib, birdammi oramaga qo'ymaydi. Qolisida bir Ernazarni qutqizishga doir turli tuman choralar uzatdi. Birdam yana davonni bo'ylab ketadi. Mayli emasmidi, menimi qo'yin ko'miyotgan bo'lsa, deydi. Birdam mangulik muzliq va sovuq zulmat ichida jon talishib ingrayotgan Ernazarni ko'z oldiga keltiradi. Tog' ustida shivirgan qo'yin yasab qahirlik aylanadi. Ernazarning oilasi, xotini, bolalarga nima deydi? Shularni ko'z oldiga keltirganda uning o'z ko'ksini pora qilib tilib tashlag'isi keladi.
әс-huşini yo'qotib qo'yayotgandek bo'ladi. Lekin turmush kulbat va omadsizlikdanla iborat emas. Talay shu topda uningga kichkina bo'lsa-mu kulib boqdi. Shu kuni tog'liqlar ichidagi bir molchi to'y qilmoqda edi. U ta'tilga kelgan student o'g'lini o'ylagan edi. Mehmonlar uzoq o'ltirishdi. Eng oxirgilari yarim kechadan oshganda yuk mashinasiga o'ltirib qaytishdi. Osmonga to'lin oy ko'tarildi. Tog' yonbog'larida ko'l salqini urilib turardi. Yiroqdagi pastlikda issiq ko'lning do'lqinlari yuzi jillanardi. Odamlarning naqshi aytgan ovozlari keladi. Ular bir naqshini ikkinchisini olib etadi. Boston naqshi ovozlarini anglab yugargan peti yo'l ustiga chiqdi-da, jinining boricha qo'lini plantishga boshladi. U shu yuk mashinasi bilan kechada soat 2larni oshganda Erik sovxoziga yetib keldi. Yuk mashinasi sovxoz direktorining uyi oldida to'xtadi. It qattiq havshib Bostonning putiga etildi. U itga e'tiborni bermay derizini mushlashga boshladi. Kim degan andishlik ovoz anglandi. Men Boston Orkodichev. Nima bo'ldi Boston? Ahvol chatoq. Әдісі пешінге yaqin qutquzg'uvchilar bir-birlab tizilib Alamango davini tarafga yo'l oldi. Bostonni qo'shib hisoblaganda ular 6 odam edi. Mashina mang'ili bo'lgan joygacha ularni dala avtomobilda olib kelib qo'yishdi. Uning uyuqiga o'zlari asbob uskunlarni ko'tarib yo'lga tushdi. Ular imkon qadar oz nafas ilib Bostonning izidan jim dodil qadam bosdi. Shahardan pat orada mana shu soatlar ichida tikuchar aeroplan kelishi, ularga tajribalik taq chiqish tanargachilarining uchi yordamga kelish kerak edi. Akşam dal mushu paytda, dal mana mushu chig'ir yo'lda Irnazar ikkimiz davonga o'tgan edik, deb o'ylaydi Boston. Beshimizga mundaq falokat kelishini xiyolimizga keltirmagan edik. Irnazarning yiqilgandan keyin bir oz vaqt tirik turganligini u tushunadi. Lekin bir kecha kunduz muzliq ichida odamning chidishi aqlga sig'maydi. Shundaqligiga qaramay u mo'jiza yuz berishini umid qiladi. Tunigun akşamki qattiq qor shivirgandan keyin davonni qor bosgan edi. Qor ko'zlarini qamashtirib og'ritdi. Akşamki izlarning hammasini qor shivirgan besib ketgachga Boston muz yirilgan joyning qayerda ekanligini aniq ko'rsatib berishdan qiynaldi. Lekin bir yomonning bir yaxshiligi bor degandek, qutquzuvchilardan biri Boston tunigun yeshib tashlagan juvini tepib oldi. Oradan sal o'tmay juvidan sal nariroqda yotgan egarni ko'rishdi. Mana shunlarga qarab, akşam qor ko'miyotganiga qaramay, hongni aniq mo'ljarlab tepishdi. Shu orliqda taqqa chiquvchilarmi kelib qoldi. Ular o'zlarining gapidan qaraganda 6 qavatlik uydek keldigan muzliq hongning ichiga tushdi. Taqqa chiquvchilar yuqoriga qaytib chiqib, Irnazarni ololmaymiz. Uningmi, etiningmi teni qilin muzga ajratqili bo'lmaydigan darajada chaplashib ketib-ketibdi. Chiqarib bilish uchun kuchab uradigan bo'lsak, muz qatlami bo'shib natijada qutquzuvchilarning o'zi ko'shgan ostida qilib halok bo'lishi mumkin deb tushuntirdi. Hanga Boston o'zi tushib baqsin, xolsa do'sti Irnazar bilan vidolashib olsin deyishdi ular. Boshqa amal yo'q. Shuningdan keyin Boston uzoq yillar xotirasiga zodi o'chmas bo'lib o'rnashib qolgan dahshatli bir kuchni ko'rib yurdi. U muzliq hang ichiga orqon bilan tushib ketayotgandek, atrofdagi muz tomlarning qo'lidagi panar bilan yo'ritqidek, uning yana boshqa panarimi bordek. Biri qo'lidan tushib ketsa, yana birini ishlatgudek. U birdila ikkinchi panarni yo'qotib qo'yibdi. Nega yo'qolib ketganligini bilmagidek. Buningdan yuragi qattiq siqilib, qo'rqudek, vaqirg'isi kelgudek, lekin dahshatli qorong'u muzliq ichiga tushibla ketayotgandek. Oxiri chiroq yo'rqida muzga tashdek chaplashib ketgan Irnazarni ko'ribdi. Irnazar burunmi shundaq edi. Mukchib o'ltirgudek, juvusi beshining ustiga ko'tarilib qapti. Yüzü qon bilan bo'yalgan, lablarini ching yumgan bo'lib, ko'zlari yumuqmish. Irnazar deb chaqirgudek Boston. Men keldim. Quloq sol, men sana yana bir panarni qoldirib ketmoqchidim. Bu yer bekmi qo'rqinchli va qorong'u ekan. Lekin uni yo'qotib qo'ydim, tushundingmi? Irnazar yo'qotib qo'ydim. Lekin sana baribir o'zimning panarni beraman. Men ol. Bu mening panarim ol. Irnazar o'tinib qolay. Ammo Irnazar uning qo'lidan panarni olmabdi va hech qanday javob qaytarmabdi. Boston yig'lab etibdi. Hurkirab yig'labdi va ko'z yoshlari taramlab oqqan peti uyg'onib ketibdi.
Ondan u kun bo'yi o'ziga kelolmay chiroyi tutilib ho'miyib yurdi. U bu tushini hech kimga, Gulamxonga, hatto uningga uylangandan keyinmi hech qachon aytmadi. Ernazar bilan xo'shlashish uchun muzliqonga tushganligi to'g'riliqmi uning oila tavobatlaridanmi hech kimga eg'iz ochmadi. Ular Davandan uyga qaytib kelganda hamma odam yuz bergan falokatdan xabardor bo'lgan edi. Bostonga dard alam dastidan tugishib ketgan ko'z yoshi daryo bo'lib eqiyotgan Gulamxonni ko'rishnimi ig'irroq ish yo'q edi. U Davanda o'libla ketgan bo'lsam, yana necha ming qitimlab shu muzning ichiga tushsam, hammani qayta beshimdan kechirsam, buningdan osonroq bo'lgan bo'ladi deb o'ylaydi. Erining halokatiga Gulamxon zodla chiday olmadi. Kishilar har holda aqli hushini ezib qolmasa bo'ladi deb andisha qiladi. Uning doim bir yoqlarga qechib ketgisi keladi. Ishonmayman. Uning o'lganiga qo'yinglar meni, uni o'zim topman, uning oldiga borman. Bir kuni kechasi u rostla qechib ketdi. Boston kun bo'yi herib ichib amdilab bir oz orom olay deb o'rnida yotolmadi. Potihachilarning oyog'i uzilmaydi. Odamlar anglab taraf-tarafdan kelishadi. Nurg'unlari koni odat bo'yicha xiyla yiroqdilla Ernazar deb yig'ini silib keladi. Ernazar qarindishim, bag'rim, seni endi qachon ko'rarman? Boston ularga otdan tushishda yordamlashadi, tasalli beradi. Shu kuni oqshimi odam bir oz selikdi. Boston ho'ylasida beligacha yeshinib, ustidan cho'mish bilan suv quyib yuvinishga boshladi. Orzugul Gulamxonning yanida edi. Shu kunlarda u qo'shnisini zodi yolg'iz qoldirmay yuradi. Boston nadisiz. Birdan Orzugulning chaqirig'ini angladi. Nima bo'ldi? Bo'ling tezroq. Gulamxonni tepib keling. Nagadir qechib ketdi. Qizlari yig'lishyotdi. Men uni tutib qololmadim. Boston opul-topul maykasini kiyib, yelkisidagi lo'ngi bilan yo'l bo'yi o'zini surkanicha aqli hushini yo'qotib qo'ygan Gulamxonning keynidan chapdi. Uningga xeyligacha yetisholmadi. Gulamxon yorning yantu tarafidan tog'lar tarafga qarab etilib ketib boradi. Gulamxon oldirma, qayoqqa ketyapsan deb chaqirdi uni Boston. U keyniga qarmaydi. Boston qadamini tezlatdi. Gulamxon bundaq ahvolda hammasini hozirla yuzimga soladi. Ernazarni siz o'ldirdingiz deb ta'na qildi, degan xiyolni qildi. U hammadan betar mana shuningdan qo'rqatdi. U fikr xiyoldan o'tgan amon xuddi bir kim ustidan qaynoq suv to'kib o'tgandek bo'ldi. Uning o'zimi shuni o'ylab, o'z go'shini o'zi yavatmamdi, jini alam o'tida ko'yvatmamdi. Uningga nima deb javob berdi? U o'zini oqlab o'ltiramdi. Uning bahonalarini Gulamxon inovatga olamdi. Odamning qo'lidan hech narsa kelmaydigan fojialik ahvollarning bo'lishi mumkinligini uningga qanday tushuntirdi? Lekin bu so'zlarmi uningga tasalli berolmaydi. Bundaq ahvollarda tasalli berolmaydigan, ko'ngilni ko'taradigan so'zlar bormidi oxir. Shuncha ishlar bo'lib o'tgandan keyin mana texchil tirik gavdasini ko'tarib yuribdi. Buni Gulamxonga nima deb tushuntirdi? Gulamxon to'xta, qayoqqa ketyapsan? Boston hozirg'inicha uningga yetishib oldi. To'xta, gapimga kir, yur uyga ketaylik. Gugum vaqti bo'lib, kun texi yo'riq edi. Asta besib kelayotgan Gugum qorong'uligida tog'lar ochiq ko'rinib turadi. Gulamxon uningga o'rilib qaradi. Shu chaqda Bostonga bu juvondan qayg'u alam yig'iyotgandek tuyuldi. Gulamxon xuddi suzuk suv ostida turib qarayotgandek qiladi. Chiroyi o'zgarib, qiyshib ketgan edi. Uning tortayotgan azobini ko'rib, Bostonning dod-faryod solg'isi keldi. Mungluq dardlik holidan yuragi ezildi. Texi oqshomla gullab yashnab turgan emasmidi bu juvon. Boston uning as-hushini yo'qotib qechib ketayotganiga, uchisidagi yippak ko'ngligining ko'krigiga, ustiga yig'ilib qolganiga, yengli qora massi motam uchunla kelgandek bo'lib turganiga, chochlari bo'lsa hozidor ayollarnikidek o'rilganligiga zodla chiday olmay, ko'ksini pora-pora qilib etgisi keladi. Qayoqqa ketyapsan Gulamxon? Dedi Boston va ixtiyorsiz uning qo'lidan tutdi. Men Davonga, uning yeniga borman, dedi Gulamxon allaqanday parishon ovoz bilan. Boston, hoy, aqling joyidimi? U yerda nima qilsan? Qanday yetib borsan? Bundaq nepiz ko'nglikda ko'zni yumib ochqucha shamda ketib qolsan-ku, deb yelinib yolvorishga boshladi. Hozir bo'lmaydi, kecha bo'lib qoldi. Gulamxon,
Başqa bir çağda bararsan, u joyni sana o'zim ko'rsataman. Hozir undaq qilma, yur uyga. Qizlaring qo'rqib yig'lishyotidi. Orzugul xotirjam bo'lolmayotidi. Vaqt kech bo'lib qoldi. Yur amdi, Gulamxon o'tinib qolay. Gulamxonning qaddi g'am alam asidan pukilib ketgan edi. U zotla eg'iz ochmaydi. Uningsiz men qanday qilaman? Hasrat bilan shivirladi Gulamxon beshini chayqab. Qanday qilay? U yolg'iz qoldi. Qanday qilay? Uni o'rab, kepallab, hozir motam tutib yerligiga qo'ya olmadim. Mozor putilmabdikanmi peshonamizga. Boston uningga nima deb tasalli berishni bilmaydi. U molchalar yozidimi? Qishdimi putidan tushirmaydigan berizent o'tikda bo'yniga lunga baslik yelkalariga esib olgan maykisi tushib ketgan holda gunohkorlarcha beshini sangiltib ayolning yenida turadi. Amalsizda bechora. U bu juvonning yo'qotgan narsasini har qanday narsa bilan hech qachon to'ldirg'ili bo'lmaydiganligini tushunadi. Agar uning erini tiriltirib, uning o'rniga o'zi hang'i tushib yotolgan bo'lsa-da, buni birdammi o'ylab turmay ado qilgan bo'ladi. Ular o'z xiyollarga cho'mib jim bo'lishdi.